Yolumdan yomonlar ketsin, faqat sen ketma yolg'izim. Bir gulman bog'idan adashgan, taqdir chiziqlari chalgashgan. Ko'ngling yarim mendek seni ham birlashib toshaylik dengizim. Aleyküm assalom. Keldingmi? Ha, keldim. Namchi kechga qolib ketding? Bilasiz-ku, oyi, imtihonimga tayyorlandim. Opang qani? Opam bugun kelmaydilar, charosapanikida yotib qolar ekanlar. Mohlar begimchi? Mohlar begimiz hali beri kelmaydi. Akam tog'ga ketganlar. Oyijon, choy iching. Rahmat, keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Jao o'g'lingiz o'zlarini yaxshi ko'radilar-da. Unaqa gapirma. Kenayim eshitadi. O'zi kenayim ahamiyat ham bermayaptilar anchadan beri. O'zgarib qolganlar. Nima qilsin? Chidaydi. Hayot bu. O'yinchoq emas. Bor aqllilik qilmasdan qo'lingni yuvib kel, ovqatlanamiz. Qornim to'q, oyi. Nima deganing qornim to'q? Sen qornim to'q desang, opang u yoqda bo'lsa, akang bu yoqda. Anchadan beri bitta dasturxon ustida o'tirib ovqatlanganimiz yo'q. Baraka bo'larmidi bu uyda? Oyi. Bar qo'lingni yuvib kel. Xo'p. Qara, qizlar ko'p ekan-a? Hali ham hushtak chaladigan odatim bor. Chalasanmi? Yo'q. Ana opan o'zlari. Kim bu xotin? Yur, hozir tanishtiraman. Kelinglar. Assalomu alaykum. Arzimasayam. Voy, katta rahmat. Og'ribsan-da. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. Tanidingizmi? Yo'q, tanimadim. Senchi? Yo'q. Tanishingiz unda. Bu Arzu opam. Bu esa Aziz. Esingizdami, gilos olaman deb daraxtga chiqib yiqilib tushgan Azizchi? Qaysi Aziz? O'zimiz Aziz. Arzu opa? Sizmisiz? Aziz? Voy. Opajon. Yaxshimisiz? Ancha o'zgarib ketibsiz. Pochcham bora, bilasan-a? Xolasini tanishtiraman. Opamlar ko'bular. Mayli-da. Nima qilamiz? Kiramizmi? Yuringlar, ichkariga kiramiz. Qani? Akamni ko'rdingmi? Zo'r mana. Ko'rinishim qalaycha ros. Chak emas mana. Hozir keladilar. Assalomu alaykum. Tushunmadim. Senlar nima qilib o'tdi?
ochilishga keldik. Shu ahvoldami? Senlarga gapiryapman. Sen uyalmaysanmi? Dadam o'tganiga hali ko'p bo'lmadi-yu. Ketlaring bu yerdan. Moza. Tanish bilishlar ko'rsa men haqimda nima deb o'ylaydi? Menga qara, qachongacha odamlardan shunaqa bekinib yurmoqchisan o'zi? O'lgani ketidan o'lib bo'lmaydi, bo'ldi. Xola, sen kir. Men kirmayman. Salom. Yaxshimisiz? Zerikmayapsizmi? Zerikyapman. Zerikyapsiz? Qatta ko'rdim sizni. Bilmadim. Bros kafeda ko'rganmidim? Yoki tog'da ko'rishganmidik? Ko'zimga siq ko'rinyapsiz. O'shanda ham tanishmasdan qochib ketgandingiz. Yo'q, eslolmadim. Biroz mazam bo'lmagandi, shuning uchun ketgandim. Nimaga? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bir o'zingiz nima qilasiz? Suvni tomosha qilib turibman. Meni raqsga taklif qilmaysizmi? Menmi? Hech kim o'ynamayapti-yu. Men raqsga tushishni bilmayman. Shuning uchun taklif qilmayotgan ekansiz-da. Shunaqa desa ham bo'ladi. Balki o'rganish vaqti kelgandir. Shu yerdami? Nima qildi? Ha, mayli. O'rgatasizmi? O'rgatayman. Marhamat. Boshim og'riyapti. Endichi? Boshingiz og'rimayaptimi? Bilmadim. Bo'lishi mumkin. Balki endi bu safar qochib ketmassiz? Unda ko'ngil uchun mehmon qilsam. Qarshilik qilmaysizmi? Barni oldida bemalol gaplashib o'tirardik. Rostdanmi? Bilma. Oldin qo'lni. Mana shundaymi? Ha. Yo'q, bunaqasi. Men qarasam, u bu narsa esenchi. Parxizim bilan jar qiynavording-ku. Ye, u bu narsa yeb ko'rsang-chi. Yo, yemayman. Jonim, biz ham raqsga tushaylik. Shu paytda kim? Kim raqsga tushyapti hozir? Qarang, Mumtoz, maza qilib raqsga tushyapti. Bor, tashqariga chaqirgin. Chiqsin tashqariga. Bor. Hop. Mumtoz, akasi chaqirdi. Tashqarida. Shunaqa. Uzr. Qamayla. Ketdik. Ha,
Qanchiq belini ushlatib nima qilib yuribsan? Men nima qildim, aka? Uyatsiz. Siz bizani noto'g'ri tushundingiz. Oralaringda bu narsa bormi? Yo'q, hech narsa yo'q. Aka, singlingiz siz o'ylagan qiz emas. Seni singling bormi? Bor. Begona erki singlingni belini ushlasa indamaysanmi sen? Biz yomon ish qilganimiz yo'q-ku. Agar bu yomon ishga kirmasa, qizsiz dayus ekansan bo'lmasa, tushundingmi? Nima bo'lyapti, tinchlikmi? Hammasi yaxshimi? Yo'q, hammasi joyida. Tinch. Nimaga janjal qilyapsizlar? Yo'q, qani ketdik. Rostdan hammasi joyida. Qani yura qoling. Yaxshi o'tyapti, ochilish. Ha. Sen ne yig'layapsan? Aka meni hammaning oldida sharmanda qildilar. Hammaning oldida menga qo'l ko'tardilar. Aka menga hech qachon qo'l ko'tarmaganlar. Keremadi senga shunaqa hayot. Yusuf akamni deb keluvdim. Rashk qiladimi deb o'ylovdim. Sevmasa nimaga rashk qiladi? Men sevdiraman. Ko'rasan. Hali majbur bo'lib sevadi. Yur, ketamiz. Bo'la qol. Hayotxon, gilos olib chiqdim, yeb oling. Ha, juda mazali ekan. Oling. Rahmat. Havani qarang, qanaqa yaxshi. Bugun kechasi tashqarida uxlasak bo'lar ekan. Oyim qilyaptilar. Alo? Hayot qizim, yaxshimisan? Assalomu alaykum oyi. Dading qanila? Hali kelmadilar. Akinchi. Akam toqqa chiqib ketdilar, Yusuf aka bilan. Akinga telefon qilsam, ko'tarmadi. Nima bo'lgan o'zi sizlarga? Oyi, qachon kelasizlar? Kelasi hafta boramiz. Dadang har kuni kun sanayapti. Bormasam, ko'zimni ochirmaydilar. Oyi, aytgancha, meni mushugim yaxshimi? Qizim, haligi mushuging qochib ketibdi. Oyi, rostdan qochdimi yoki Elif qochirib yubordimi? Voy qizim, a bu nima deganing? Biz kelganimizda o'zi yo'q ekan. Bizga aytishga qo'rqishgan shekilli. Mayli, siqilma. Boshqa mushuk olarsan. Bir nimani yo'qotsang, boshqa narsa topasan deyishadi. Oyim, men yaxshi ko'rardim-u mushugimni. Voy hayot qizim, olib beraman boshqa mushuk, siqilmagin. Hozir bitta shu muammo yetmay turibdi menga. Bo'pti. O'zingni ehtiyot qil. Adingga salom degin. O'chib qoldi. Tinchlikmi, nima bo'pti? Mushugim yo'qolib qopti. Ana rasmda ko'rsatgan yaxshi ko'rgan mushugingizmi? Siqilmang, boshqa mushuk olarsiz. Gilosdan yeng, oling. May, ichib ol. Oyin turdilar shekilli. Men so'rashib kelay oyim bilan. Yo'q. Aslo. Hozir borsang nima bo'ldi? Nima qibotdi? Qatta? Nima qilib yuribsanlar? Shu savollar kerakmi? Nomeradin tergov qilib beradilar.
Sen bo'ldi qilasanmi yo'qmi? Keguncha yig'lab keldingmi? Na gapirasan, na qo'yasan. Shunaqa hayot senga kerakmi? Joningga tegmadimi shunaqa yashash? Suymaganga suykalib yashash yoqyaptimi senga? A? Joningga tegmadimi? Jaroz. Men ularni yaxshi ko'raman. Tushunyapsanmi? Men yaxshi ko'raman. Uni yaxshi ko'rmasligini ham bilaman. Bitta seni yaxshi ko'rishim bilan hayot bo'lib qolmaydi. Butun umr shunaqa yashamoqchimisan? A? Butun umr shunaqa yashaysanmi? Menga qarab yomon gapirganlarida yer bo'lib, yuragim chilparchin bo'lib qayta turish yoqmaydi. Ularning oldiga qayta tiklanam. Ko'zlariga tik qarashim uchun qancha jasorat kerakligini bilasanmi? Menga yoqadi deb o'ylaysan. Kim senga shunaqa yashasin dedi? Kim seni majbur qilyapti? Nima qilasan? Biror marta ko'zida mehr ko'rmadim senga nisbatan. Arzimaydi ko'z yoshlaringga. Uning bir xotin bos, faqat ko'chadagi qizla kerak unga. Nima qilasan bunaqa hayotda? Yo'q, shoshma. Men ertaga borib unga sevishimni aytsam-chi? Aqling joydami? G'ururing bormi? Jonim achigani uchun aytyapman. Maktabda esingda Malisher? Borib sevgi izhor qilding, nima dedi u? Charos sevaman dedi. Nima qilasan? Sen qiz bo'lasan-ku, obro'yingni yo'qotma iltimos Mumtoz. Nima demoqchisan bu gaping bilan? Xotinbozga ilekishma deyapman. Nima deyapman? G'irt xotinboz u. Bu gaping bilan hozir borib sevgi izhor qilsang, u meni sevishini aytadi demoqchimisan? Men senga nima deyapman, sen nima deyapsan? Charos bir gap aytaman. Faqat qafa bo'lma. Yusuf aka senga hatto qarindoshlaring qilmagan yaxshilikni qildi. Shuncha qilgan yaxshiliklaridan keyin ularni yomonlashga tiling qanaqasiga boryapti, hayronman. To'g'ri, shuncha yordam qildi. Lekin sen meni o'rtog'imsan. Jonim achiyapti. Sen faqat shuni tushunmayapsan. Rahmat aytdim, to'g'ri yordam berdi menga. Lekin uni deb sendan voz kechib yubormayman-ku. Uni yonini olmayman-ku. Sen meni o'rtog'imsan. Keyin men unga yaxshilik qildimadim. To'g'ri ko'chada qoldim. Yordam berdi. Lekin u degani sendan voz kechib, uni yonini olish degani emas bu. Aqlingni yig'ishtir endi. Mumtoz, senga gapiryapman. Akini o'rtog'i bo'lsa, ertaga akini eshitsa nima deb o'ylaydi? Ertaga sinalaringga sovchi kelishini o'yla. Sinalaringni o'yla. Qilayotgan ishingni akin eshitsa bormi? Xo'p, meni ko'nglim adashibdi, Charos, nima qilay? Hozir ko'nglimni sug'urib olib, ko'nglim, kechir, biz boshqa manzilga tushibmiz, boshqa odamni sevibmiz deymanmi? Ha, uyam, ha, bo'pti, yur, boshqasini sevamiz deydi-a? Menga qara, inson onasini o'limiga ham chidaydi. Ko'nglingni bahona qilma menga. Hamma narsaga chidasa bo'ladi. Bo'ldi. Gapirma. Hozir yana ikki og'iz gapirsang, yana urushib qolamiz. Shu yerda qol. Men boshqa xonaga chiqaman. Алло. Алло. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Ака, яхшимисиз? Рахмат. Мен Гулнораман. А, Гулнора. Яхшимисан? Казарханадан бугун жавоб беришар экан. Хоп. Нечида? Соат 12 ларда. Болди.
Men shaharda emasman. Men senga mashina yuboraman. O'zim ham yetib borishga harakat qilaman. Bo'pti, xo'p. Xo'p, bo'pti. Xo'p, aka, rahmat. Alo. Tushyapsanmi? Turdingmi? Ha, turdim, turdim, aziz. Tushasanmi? Hozir tushaman. Hozir kiyimimni almashtirib olay, tushaman. Bo'pti. Tezroq qaytaylik Toshkentga. Xo'p, aziz. Bo'pti. Assalomu alaykum, Yusuf aka. Va alaykum assalom. Qattasan chumali? Ishda. Travmatologiyani bilasanmi? Qaysi birini? Chilonzordagini. Bilaman. Xullas, travmatologiyaga borasan. Hozir palatalar esimda yo'q. Ismi, familiyasini ham senga SMS qilib yozib yuboraman. Xullas, travmatologiyaga borib bir bemorni olasan. Keyin mehmonxonaga olib kelib, ovqatlantirib xonaga joylashtir. Keyin menga javobini aytasan. Bo'ptimi? Aytgancha, unga kiyim ham olish kerak. Menga kartani yozib yubor, pul o'tkazib yuboraman. Do'kondan yaxshiroq kiyim olgin. Mehmonimiz ayol kishimi yoki erkak kishimi? Ayol kishi, ayol kishi. Qanaqa razmerdagi kiyimlarni oling? Menimcha, sen bilan bir xil bo'lsa kerak. O'zingga moslab qarab olur. Xo'p. Bo'ldimi, boshqa hech nima kerak emasmi? Yo'q, bo'ldi. Oldin shuni bajargan. Xo'p, bo'ladi. Fit metroda. Havosi zo'r ekan. Zo'ra qara baseni ham bor. O'g'lim yoqyaptimi? Ha. Issiq emasmi? Yo'q. Qani, ol. Buni qarang. Och bo'lsin. To'xta, ehtiyot bo'l. To'xtab tur. Ana. Havosi zo'rda. To'g'ri. Tez-tez shunaqa joylarga kelib tursak bo'ladi. Ay, yemayman. Qalay. Bu yer yoqyaptimi senga? Judayam. Bolajon. Ol, panozini och. Hozir kelaman. Qalaysan, o'rta? Yaxshimisan? Sizumisan? Kel o'tir. Salom. Hormay, nima gap? Tinchlik. Qalay bo'lyapti damlar? Yaxshimi? Ha, bo'ladi, yaxshi. Yaxshida, biz ham shu yerda. Qalay dam o'zsiz? Zo'r, yaxshi. Yusuf ham yayrayapti. Havosi yoqdi. Jamshid aka, men sizni singlingizga uylanmoqchiman. Tushunmadim. Nega meni xabarim yo'q? Xo'p. Singlimga uylanmoqchi ekansan, yoningga olib kelib o'tkazib qo'yaymi hozir? Ha? Yo'q, sovchi qo'yaman. Xo'p, keyinchi. Keyin to'y qilamiz. Sen oldin sovchi qo'y. Keyin gaplashamiz. Xo'p. Katta gapiravermasdan katta non ishlash kerak ukam. Ketasizlami yoki qolasizlami? Bir pasdan keyin ketamiz. Choy ichib olaylik.
Bo'pti bo'lmasam ko'rishamiz o'rta Toshkentda. Tinch bo'l. Yoqimli ishtaha. Yaxshi-ya, ertalabdan yangilaylar. Shunaqa bo'lib qoldi. Aytmoqchi edim. Bugun ekan payti. Mayli, yaxshi. Yaxshilikka bo'lsin hammasi. Aytganing kelsin. Assalomu alaykum, Rayhona. Va alaykum assalom. Kasting e'lon qildingmi? Aytganingizdek, kasting e'lon qildim. Hozircha ro'yxatimizda 30-tacha qiz bor. Vaqtingizga qarab alohida-alohida chaqirib, suhbat alohida chaqirmagan. Hammasini bir joyga yiqin. Keyin joyini senga aniq aytaman. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Opa. Opa. Xo'p. Uydamisiz? Ha, uydaman. Keling, tayyorlab qo'ydim. Keling. Yaxshimisiz? To'g'rigami? Yuring. Ha, keling, kelavering. Keling. Xo'p. Mana. Hammasini o'qitib tayyorlab qo'ydim. Mana bu mozor tuprog'ini o'ynashini uyiga borib sepolaysizmi? Amalingiz yaxshi. Qolganini Irizni mashinasiga yotgan joylarga sepasiz, tushunarlimi? Yaxshi. Men bu o'ynashini rasmini borib, anu mozorga ko'mib qo'yish kerak. Voy opa, men unaqa ish qila olmayman. A, bo'pti, mayli, o'zim qilaman. Bo'ldi. Bu masa mana bu Irizni rasm olib qo'yavering. Qolganini o'zim qilaman. Xo'p, pul olib keldingizmi? Xo'p, keldim. Bera qoling. Opa, yuz topolmay qoldimda, shuni olib turing. Voy, tashab ketaman. Qachon? Topishim bilan tashab ketaman, ishoning. Ha, bo'pti, mayli. Bo'lmasam, yura qoling. Xo'p, rahmat. Esingizdan chiqmasin, tezlashtiring qo'yganini. Xo'p. Xo'p. Assalomu alaykum. Kelinglar, assalomu. Yaxshimisiz? Nima ko'ylak olaman? O'zi razmeri necha ekan? Bilmadim. O'zingga mos. Tanlayver, sen bilan teng degandek bo'ldilar. Anu, travmatologiyadagi qizga ekanmi? To'g'ri, travmatologiyaga bor dedilar. Sen o qizni qayerdan taniysan? Ha, anu kuni boruvdilar. O'shanda ko'rdim. Nega menga aytmading? Esimda ham yo'q. Menimcha mana shunisi to'g'ri kelsa kerak. Qara. Sen ko'rgan ekansan, xohlaganingni ol. Kechirasiz, nech pul bu? 350 ming. Bo'ladi shu. Sab berasmi shuni? Kodi nechi? 8188. Alo, opa. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Opa, bizani uyga chiqib shunda uyda kim borligini bilib bering. Nima deyman, chiqib? Voy. Uyimga suv toshayapti deb bahona qilib chiqing. Voy, eriz kecha ketgan, mashinasi ham ko'rinmayapti. Yo'q, ular mashinasini bekitib qo'ygan bo'lishi ham mumkin. Chiqib bilib bering. Xo'p, bo'pti. Xo'p, rahmat. Xo'p. Alo. Mumtoz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bordingmi do'konga? Bordik, oldik kiyim. Ha, yaxshi. Kasalxonaga ketyapmiz. Bo'pti, men aytganimdek qil hammasini, xo'p? Xo'p. Bo'pti, xavotir olmang. Bo'pti. Aziz? Ov. Farg'onaga borib kelamizmi? Bugunmi? Ha? Tushlikdan keyin. Faqat mayli, uyga kirib, kiyimlarni almashtirib, yuvinib olaylik. Suvchilikka ketmayapmiz-u, shu kiyimingdan bo'lardi.
kunni qara issiqligini. Yuvinib, ozgina dam olib, keyin chiqarmiz yo'lga. Bo'pti. Kim yo'q shu kelli? Alo, Charos? Ho. Uyingizda hech kim yo'q? Yo'g'e, yaxshilab taqillating. Taqillatdim, rosa taqillatdim. Erimi mashinasi ko'rinmadimi? Yo'q, ko'rinmadi. Agar kelib qolsa menga qo'ng'iroq qiling. Xo'p, bo'pti, qarab turaman. Rahmat. Xo'p. Labay yusufaka. Jumali bor deylami? Ha, keldik. Kiyim oldinglami? Oldik. Ha, yaxshi. Yaxshimisiz? Bu joyga olib kirib ovqatlantiringlar. Qorningiz to'qmi? Hozircha qorinlari to'q ekan. Mehmonxonaga borganimda yana so'rab ko'raman. Bo'pti. Yana biror narsa kerak emasmi, yusufaka? Jakob, gapirvasan, Jumali. Mashinani ham sekin haydagin. Rahmat. Javobini eshitmayapman. Xo'p. Menga qara. Mashinani bu yerga olib kelgan, qiynalib ketdilar. Yuri, yaxshimisiz? Rahmat. Kalitni berib yubora olasizmi? Rahmat. Mana ol. Sen o'zing olib chiqur, men hozir boraman, xo'p? Xo'p. Yuring. Oy. Oy. Gulnora. Assalomu alaykum Yusuf aka. Biz keldik. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Ancha yaxshi ekanlar. Shifokorlar bilan gaplashdim. Hozir ahvollari juda ham yaxshi ekan. Yusuf aka, rahmat sizga. Yaxshi ham siz borsiz. Arzimaydi. Meni bir soatlik ishim bor. Sen ungacha dam olib tur. Xo'p. Keyin yo'lga chiqamiz. Farg'onaga o'zim borib tashiman. Hozir unda dam olgan, keyin yo'lga chiqamiz. Bo'ptimi? Xo'p. Rahmat sizga. Xo'p, rahmat. Yaxshilab ovqatlan ol. Ovqat olib chiqib bergin xonaga. Xo'p, bo'ladi. Xo'p. Bo'pti. Mana kiyimlaringiz. Mana kalit. Naryoda xoningiz. Rahmat. Alo, Toshkent gullarimi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Haligi... Hozir Telegramdagi kanalingizdan gul tanlayman. Tanlagan gulimni jo'natgan manzilimga
yubora olasizmi? Pulni kartangizga o'tkazib beraman. Xo'p. Rahmat. Los. Senga ko'rsatib qo'yaman hali. Er berib qo'yadigan himoya senga. Ko'rsatib qo'yaman senga birovni erini tortib olish qanaqa bo'lishini. Iflos. Hali pushaymon bo'lasan erimni tortib olganingga. Yaramaz. Uyalmasdan uyimga kirib olganimcha buni ko'rsatib qo'yaman senga. Birovni erini tortib olish qanaqa bo'lishini. Ilohim, shuncha o'qitganlarim foyda bersin. Men ko'rmasman shekilli. Hayoling qayerda seni? Sizni tushunmadim. Nimaga men senga baqirayotganim yo'q. Hayoling qayerda seni? Singlingizdan jahlingiz chiqib, endi mendan alamingizni olyapsizmi? Singlim nima aloqasi bor hozir? Menga baqirma. Sen ketgansan u, qana qilib? Bola bor oldingiz. Hayoling joyida emas sen. Nimalarni o'ylayapsan? Shunga tez ta'sir qilganda qara. Meni ochib qoldirgansan. Hammasi cho'ldirib. Bu kim kirib bu narsani o'g'irlab ketgan bo'lsa? Siz menga chiqib. Zo'r qolgan ekan. Opa, bilasizmi, yuzda janjal bo'lib yotibdi. Tushunmadim. Qanaqa janjal? Voy anu. O'g'lingiz o'ynashni olib ketdi. Ikkalasi yutushib o'qishib yotibdi. Qanaqa o'ynash? Ha, karaske. Yigiti jo'natsiz. Men onaman keyin oyjonga tashlab berasiz. Senga tashlab beraman, ol. Bu senga. Har holda sengaligi aniq, lekin kimdanligi? Noma'lum. Bu senga. Kimdan? Iftixoriga jo'natganlar menimcha. Qara qanaqa mehribonligin. Sevgingsiz. Oyjon, yana kulib bering kechagidek-ku. Oyjon. Sog'inchingiz. Yana bir marta kulib bering. Iltimos. Oyjonim, yana kulib bering bir marta, iltimos. Iltimos, kulib bering oyjon. Men sizni juda ham sog'inib ketdim. Xudo xohlasa. Tez tuzalib ketasiz. Endi ketmayman. Siz yoningizda bo'laman.